Nimaga ochilmayapti? Man nima? Man murdamanmi? Yo tavba! Man o'likman. Man murdaman, man ruhman. Ho, yo'q. Demak, ular hali beri ochilmagan ekan. Salom, sotuvchi. Xayrli tong. Yo tavba. Man haqiqatdan ham o'lganman. Man o'lib va ruhga aylanganman. Bu adolatdan emas, bu adolatdan emas. Mani eng zo'r ko'rkar ishchim nima qilyaptimikan? Barakalla. Oh, demak u ko'r va kar ekan. Oh, Xudoga shukr. Man tiriman. Man ekan. Barakalla. Oh, demak u ko'r va kar ekan. Oh, Xudoga shukr. Man tiriman. Man Yo'q. Yo'q, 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 yo'q. Man o'lganman. Yo'q. Bu qanaqasiga? Gologrammali loviyali. Yengillik hozirgi kunda. Oddiy gologramma ekan. Man o'ylavdimki. Voy, yo'q, bu bo'lishi mumkin emas. Man o'lolmayman. Man axir shunchalik yoshman-ku. Xudoga shukr. Bu axir mani egzi ukam. Voy, to'xtinglar. Bu axir attiga oyna-ku. La'nati. Nima endi u shunaqasiga umrbod yuradimi? Aha. Voy, pizdes-ku. Man va bugun o'zim sizni zakazingizni olaman. Xo'sh, nima olmoqchisiz? Oho, egasini o'zi mendan zakaz oladimi? Sizda nima ishchiligi puli yo'qmi? Albatta bor, mani pullarim juda ham ko'p. Bilasizmi, bugungi kun xo'jayinlarning kuni va mana shu qonunni o'zim o'ylab topganman. Har yili o'zim ishchilarimga qo'shilib, ular bilan birgalikda ishlayman. Xo'sh, nima yemoqchisiz? Ha, endi tushunarli. Bo'lmasa menga bitta kichkina bo'q burger va bitta kichkina bo'q kola. Man diyetadaman. Juda yaxshi. Mana sizni buyurtmangiz. Atigi 10 ming so'm. 10 ming so'm? Og'ayni, 5 mingga bervor. Kechirasiz janob, lekin hammamizning narxlarimiz standartlangan. Men sizga 5 ming so'mga bilan sotib yuborolmayman. Onasini emsin, 5 mingga bervora qol. Og'ayni, eshiting, men sizni bu yoqqa 250 ming dollarlik Ferrari'da kelganingizni ko'rdim. Siz esa 5 ming so'mni tortishib o'tiribsiz. Siz esa millionlab ishlaysiz shu burgerlaringiz orqasidan 5 ming so'mni tortishib o'tirish uyat emasmi? Voy, xo'p, ko'ndirdingiz, bering 5 mingingizni. Mana 10 ming so'm, 5 mingni qaytib ber. Qani yo'qol. O'g'lim, qani bu yoqqa kechasan bilan jiddiy gaplashib olishimiz kerak. Oyi, ada. Hammasi tushunarli. Sigaretni topib oldinglarmi? Lekin men qasam ichaman, men bor yo'g'i bir ikkita dona chekdim. Men boshqa bunaqa ish qilmayman. Yoki to'xtab turinglar. Maktabdan telefon qilishdimi? Ha, demak maktabdan telefon qilishgan. Lekin men nima qilay? Direktor долбоёб bo'lsa ayb manda emas-u. Shuning uchun unga иди нахуй devordim. Yoki pul haqida gapirmoqchi bo'lsanglar, men hammasini qaytaraman. Yozda ishga boramanda 1-2 oyda hammasini qilib beraman. Agar juda chuqurlashadigan bo'lsak, pastda poyezdda o'tiradigan kampir yashaydi. U bir o'zi qari singlisi bilan yashaydi. Shuning uchun muammo bo'lmasligi kerak. Yoki shkafdan narkotiklarni topib oldinglarmi? Lekin men sразу aytmoqchiman, bu hammasi meniki emas, faqat sotishga olganman. Shuning uchun buni yomon joyi yo'q. Qo'ysanglarchi, agar militsiyadan kelishgan bo'lsa, ular hech nimani isbotlasha olmaydi. O'lik bo'lmasa isbot ham yo'q. Vazani san sindir. Juda yaxshi. Hozir YouTube'ga kiramiz-da, meni yoqtirgan multik prikollarimizani ko'ramiz. Lekin hozir oldindagidek kulgili emasdi. Qani, kirish. Kechirasiz, sizni parolingiz anchadan beri iste'mol qilinyapti. Iltimos, uni o'zgartiring. Xo'sh, atirgullar. Kechirasiz, sizni yangi parolingiz juda ham qisqa. Atirgulli, atirgullar. Kechirasiz, sizni parolingizda bir dona bo'lsa ham son bo'lishi kerak. Bitta atirgulli, atirgul. Kechirasiz, parolda probellarni ishlatish mumkin emas. Bitta atirgulli, atirgul. Kechirasiz, parolingizda 10 ta har xil belgilar bo'lishi shart. Ha, bitta qanjiqli atirgulli atirgul. Kechirasiz, sizni parolingizda bitta dona bo'lsa ham katta harf bo'lishi shart. Bitta qanjiqli atirgulli atirgul. Kechirasiz, har bitta so'zingizni katta harf bilan boshlash mumkin emas. Faqatgina bitta bo'lishi kerak. Bitta qanjiqli atirgulli atirgul. Davay, davay, puch, o'rmonga bekin. Tez. Hozir jalab biz ularni jazolaymiz. Biz почти yutdik. Tezroq bu ko'tlarni burchakka tiq. Hozir ko'tini yirtamiz. Davay, davay, yana ozgina. Yana ozgina. Давай. Ha, biza hammasini yorib tashladik. Yaxshi o'yin bo'ldi, bolalar. Balki yana bir marta o'ynaymiz. Ha, yo'q, soat necha bo'ldi o'zi? Oho, ho, shunaqa kech bo'lib ketdimi? Manimcha endi qolganini ertaga o'ynaymiz. Men hozir borib uxlashim kerak. Ey, og'ayni, uxlab nima qilasan? Hali erta-yu, yana bitta o'ynaylik. Ey, yo'q. Bo'la qol. Qo'ysanglarchi. Заебал qording, o'ynaylik. Bola, mana kechiringlar. Bilasizlarmi, men просто ertalab turib maktabga borishim kerak-da. Darslaringni ham qilishga ulgurdingmi? Darslarni? Qanaqa darslarni, jalab? Man o'qituvchiman. Yo'q, bolam, bu axir oddiy bo'q-ku. Ada, bo'q bu nima qilyapti? Xo'sh, eshit. Oldin bu yerlarda chiroyli va katta qasr bo'lgan. Judayam katta bo'lgan. Uni ichida shoh hukmdorlik qilardi. Shohda esa qizi bor edi. Va nihoyat shoh o'zini qizini erga bermoqchi bo'ldi va ritsarlarning orasida musobaqa qildirdi. O'limli musobaqa, uni tirik qolgan uni qo'lini oladi deb. Bu musobaqali jangda judayam ko'p ritsarlar o'lib ketgan. Lekin attiga ikkita dona erkak qoldi. Qanchalik urushmasa ham, ularning kuchi afsuski teng edi. Shoh ham shuni tushunib aytdi: "Sizlar ikkalinglar ajdarhoga qarshi urushasizlar" deb. Va tirik qolgan mani qizimni qo'lini oladi deb. Lekin ikkala ritsar ham ajdarhoga qarshi jang qilganda o'lishdi. Amalika esa umrbod bitta o'zim bo'laman deb o'zini o'zi o'ldirib qo'ydi. Ada, bo'q qayerdan kelgan? E, kim biladi, onasini emsin chichgan. Balobattar. Yumshoq o'rindiqlarga xush kelibsiz. U bu yordam kerakmi? Ha, man shundoq ko'rib chiqishga kirdim, rahmat. Bo'ldi, u bu yumshoq o'rindiq yoqsa chaqirarsiz. Vau! Bu o'rindiq yumshoqligini. Bunisi esa narigisidan yumshoqroq. Bu eng yumshog'i, xudoyim. Bunaqasi umuman bo'ladimi? Yo'q, bu o'rindiqlar yumshoq emas. Bu mani ko'tim. Mani butun dunyoda eng yumshoq ko'tim bor. Va man xohlagan joyimda o'tira olaman. Qattiq, qattiq. Sizda ko't saraton kasalligi. Saraton kasallik? Bu qachon ko'tingiz ichida saraton paydo bo'ladi? Voy xudoyim, bu qanaqasi bo'ldi? Eslin, radioaktiv moddani ustida o'tirmamidingiz? Yumshoq ko't egasi edi. Xush kelibsiz yumshoq o'rindiqlar makoniga. Siz Cliff Millerni tanirmidingiz? Kimmi? Ani kimi, yumshoq ko't egasi, shunga o'xshash. O, umi? Yo'q, man tanimasdim. U atiga 30 sekundga kiruvdi, bo'ldi. Muhim emas, buni sizga jo'natdi. Rostdanmi? Mayli unda. Bo'pti, omadingizni bersin, janob. Voy jalab, nima bu? Voy xudoyim. Sani ertan tez chiqarish kerak. Mani qutqarganing uchun rahmat, jigar. San ham man uchun shunaqa qilgan bo'larding. Pivoxona. Ha, padaringga la'nat. O'zimga kofe qiluvdim-u, esimdan chiqib ketibdi-yu. Aynimagan deb umid qilaman. Ha, onangni emagur, посудомойка ni yoqish esimdan chiqibdi-yu. Toza idishlar qolmaganmi deyman. Qiziq, bugun yana nimani esimdan chiqaribman a? Ha, albatta, men bundan qutulish esimdan chiqaribman. Sizda ko't saraton kasalligi. Saraton kasallik? Bu qachon ko'tingiz ichida saraton paydo bo'ladi? Voy xudoyim, bu qanaqasi bo'ldi? Eslin, radioaktiv moddani ustida o'tirmamidingiz?